shifoxonalarda umuman joy yo'qmi? Yashirishadi prosta. Nima kerak yashirish? Kasallanish haqida bizda ma'lumot yo'q. Biz real qaraylik, bugun bo'layotgan voqealik. Hozirda eng tez yetib boradigan vaqt 5 soat. Ajratilgan byudjet qayerga ketdi? Kamida bir 70 ta 80 ta odam telefon qilyapti. Bizga endi kim yordam beradi deb. Mana sizga muammo. Bir marta kasallangan odam koronavirusga qaytadan kasallanadimi? Mumkin. Demak, shifokorlar o'zlari ham tashuvchi bo'lib qolishdi. Tashuvchi bo'lib qolishdi. Xorijdagi hamyurtlarimizni olib kelish masalasi bo'yicha hozir vaziyat qanday? Karantin zonasida joy bo'shagandan keyin o'sha olib kiriladi. Qancha joy bo'shaganiga qarab. Nimaga oldini prognozlashman? Nechta aholimiz bor? Qayerga sig'diramiz degan prognozlashni shu. Biz har qanaqa holatda ularni olib kelish yo'lga qo'yishimiz kerak. Undan tashqari yana bir yangilik, ikkita tashkilot tugatilib bizda sanitariya epidemiologiya xizmati tashkil etildi. Umid qilamizki, mana shu yangi tashkil etilgan deylik o'sha markaz oldingilarda kabi qoidabuzarliklarga deymizmi yoki bo'lmasam aholi bilan ishlashdagi munosabatlarni o'zgartiradi va so'nggi paytlar aynan aholining sesdan noroziligi qaysidir ma'noda o'rinli. Bugun ham biz ana shu markazlarning biriga bordik, aholi vakillarining to'planib turayotgan u yerdagi xodimlarning aholi bilan munosabatini ko'rish juda achinarli edi, chunki muomala degan masala bo'yicha hattoki prezidentni o'zi ham ichki ishlar xodimlariga milliy gvardiyaga talab qo'yilgan. Ular bu ishni a'lo darajada uddalashyapti. Hamma bilan munosabatlar yaxshi, ammo SES markazi xodimlari ham bugun zamon bizniki deya aholi bilan qo'pol munosabatda bo'lmasliklarini so'ragan bo'lardik va bu masala bo'yicha ham blogerlardan biri o'zining obyektiv fikrini bildirgan. Shuhrat Musayev, bizda uning videosi bor. Karantin davrida o'zbek xalqini qonini ichgan sistema bu SES. O'zbek xalqini talantaroj qilgan ham bu SES. Otkallasida ishtirofi yozayotganlar ham bu SES. Yo'q, noto'g'rimi? Men yolg'on gapiryapmanmi? Yo'q, men yolg'on gapirmayman. Mingta primer keltirib beraman. Yo'q, mana sen aytyapsan, Amirxon, ana shu joyga o'zim bordim deyapsan. Odamlar bilan ularning munosabatini ko'rdim deyapsan. Nima uchun o'zimizning xalqimizga qo'pol munosabatda bo'lish kerak xodimlar? Kim bo'lishdan qat'iy nazar, o'zbek xalqiga xizmat qilayotgan har qanday shaxs ularni inson sifatida hurmat qilishi, agarda qonun buzgan bo'lsa ham, qoida buzgan bo'lsa ham, hurmatini joyiga qo'yishi kerak emasmi? U xodimlarning qayerinidir borib urmagan bo'lsa yoki borib yerini ag'darib bermagan bo'lsa, misol uchun-da, o'zini ishini qildirmoqchi bo'lgan u qilmagan bo'lsa, va bundan asabiylashadigan jarayonlar ko'pda. Albatta, jarima masalasini ham qayta o'ylab chiqish kerak. Bugun aholining juda ko'p qismi ro'zg'or tebrash uchun arang harakat qilyapti. Va birgina voqea, bir ayolni, yoshi katta ayolni, demak, sog'lig'ida muammo bo'lgan va uning farzandi dori uchun qaysidir o'sha dorixonalarning biriga borgan. Yo'lda esa uning stikeri bo'lmagani uchun 4 million shtrafga tiqib qo'yishgan haqidagi ma'lumot ijtimoiy tarmoqlarda keng ommalashdi. Bunday isbotlar juda ko'p va ulardan biri bilan hozir bog'liq.